Turkiya porloq sovxoz yo'lini ko'ryapsanmi? Вообще gazonlarimiz ko'm-ko'k. Mana ko'r gazonlarni sifatini. Go'zalligini qaragin. Yaxshilab qaragin, Tuti, naqadar chiroyli ya. Qayoqqa, ey? Endi orzuing ushaldimi? O'rgildim seni orzuingdan. Ogohlantiruvdim seni. Eh, essiz shunday samovar. Eh. To'p. To'p. Muzaffar aka, O, labay uka. Qiziqarli Va alaykum savollar bor, assalom. aka. Hop, ber ukam. Gazonni faqat Toshkent shahari uchun ekasizmi? Yo'q, ukam, O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga chiqamiz. Kimgadir, misol uchun, tadbirkor akalarimiz ko'p-ku, dom qurilayotgan, maktab, bog'cha, частный shunaqalar bilan bemalol aloqaga chiqishsa, ishinglarni arzon kelishtirib, chiroyli qilib bitirib beramiz. Ham naqd pul bilan, ham pul ko'chirish bilan shartnoma asosida qilib olamiz. Ishinglarni chiroyli qilib bitirib beramiz. Suv sistemasi bo'ladimi, полив sistemasini hammasini qilib beramiz. Bemalol mana shu nomerlarga murojaat qilaveringlar. Hammanglarga rahmat.